O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari vatanimizni, sarhadlarini himoya qilishga, xalqimizni tinchligini ostoyishtalik saqlashga va'da beradi. Bu qurolli kuchlarimiz salohiyati, kuchi va ularni yuragidagi jasorat bunga yetadi. Vatanimizga har doim xizmat qilib, prezidentimizni ishonchini oqlashga va'da beraman. Vatanimiz sarhadlarini saqlashga va yurtimning tinchligini himoya qilishga va'da beraman. Yurtimizda 14 yanvar Vatan himoyachilari kunini bayram sifatida nishonlash o'ziga xos an'anaga aylangan. Bu bejiz emas albatta. Siz u bizning bugungi tinch, farovon, xotirjam hayotimiz sababi aslida qurolli kuchlarimiz, harbiylarimizdir. Mirobod tuman hokimiyati tashabbusi bilan Toshkent temir yo'lchilar muhandislik institutida O'zbekiston qurolli kuchlari tashkil etilganligining 27 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Vatan muqaddas, uni himoya qilish sharafli burchdir shiori ostida tadbir tashkil etildi. Harbiy parad. Katta-katta maydonlarda o'tkazib kelinadigan bunday paradlar aslida harbiylar ruhiyatini yanada ko'tarish, ularga kuch va shijoat bag'ishlash maqsadida o'tkaziladi. Tumandagi harbiy va harbiylashtirilgan obyektlar zobit va askarlar tomonidan namoyish etilgan parad, shuningdek ularning ko'rgazmali chiqishlari nafaqat harbiylar, balki talabalarga ham g'urur va iftixor bag'ish etdi. Shuningdek, tadbir davomida qurol aslahalarining ko'rgazmasi ham tashkil etildi. Tabiiyki, ko'rgazma barcha talaba yoshlarda qiziqish uyg'otdi. Buni harbiy kiyimlarni kiyib ko'rgan yoshlar misolida ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari tashkil qilingan 27 yillik bayram munosabati bilan hamma yurtdoshlarimizni 14 yanvar kirib kelayotgan Vatan himoyachilari kuni bilan samimiy muborakbod etaman. Toshkent avtomobil yo'llarini loyihalash va qurish va ekspluatatsiya qilish instituti nomidan butun O'zbekiston harbiylarini bayram bilan tabriklayman. Vatan himoyachisi ekanligim bilan faxrlanaman. Barcha harbiy xizmatchilarni 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Yurtimizni himoya qilib, uning xavfsizligini saqlab kelayotgan Vatan himoyachilarini biz ham bayram bilan qutlaymiz.